Assalomu alaykum. Moskva shahridan O'zbekiston Toshkentga kelmoqchi bo'lgan ukalarimizga, Sankt-Peterburg shahridan kelmoqchi bo'lgan ukalarimizga to'g'ridan-to'g'ri reyslarimiz har kuni reyslarni amalga oshirilmoqda. Ishonchli nomerlar, rossiyskiy nomerlarimiz ekranda. Toshkentdan ketmoqchi bo'lsanglar, Toshkentdan dushanba, seshanba, payshanba, juma kunlar reys amalga oshirilmoqda. Ishonchli nomerlar ekranda. Endi akalar, ukalar, yaqinda Rossiya Federatsiyasida yangi qaror tasdiqlandi, qonun kuchi joriy qilin bo'lindi, amalga kiritiladi 30-iyundan. O'zbekiston fuqarosi, Qozog'iston fuqarosi bo'lma, O'zbekiston hamda Tojikiston fuqarolari 30-iyundan keyin Gosusluga, ya'ni Gosuslugaga kirib, o'zini shaxsiy ism, familiya, polniy shaxsiy ma'lumotlarni to'ldirib, qaysi shaharga ketyapti, nima sababdan ketyapti, yoki o'qishga yoki doktorga, o'sha narsalarni to'ldirib ketish kerak bo'ladi. Buni faqat 30-iyundan amalga oshiriladi. Ungacha sizlar bemalol kelib, prямой ketsanglar bo'laveradi. Lekin 30-iyundan keyin 72 soat ichida yoki 4 soat qolganda ushbu narsalarni to'ldirishlar shart va majbur bo'ladi. Akalar, ukalar, opalar, singillar. Shunday holatlarga tushmaslik uchun iloji boricha sizlarga tavsiya qilib qolaman, 30-iyungacha ketib qolinglar. Bemalol murojaat qilinglar, ishonchli nomerlar ekranda. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'ling.